Assalomu alaykum qadrbaland qadrdorlarim. Toshkent, Qo'yliq, Vodiy Pitay mana avtobusimiz UZ Avtotrans. Toshkentdan Moskvaga yo'nalish qilmoqda. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa bemalol ketishlar mumkin. Ekranga nomlarimizni yozib qoldiramiz. Yo'llarimiz Cherez Samaraga ketsanglar bo'ladi, Pensaga ketsanglar bo'ladi, Ryazanskiyga ketsanglar bo'ladi. Keyin qolgan направленияларimiz Toshkent, Krasnodar, Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Krasnoyarsk. Tojikistonlik akalarimiz ham ketyapti mana. Tojikistonlik akalarga nima deysiz, bratan? So'zlashib berdi. Avtobus holatlari yaxshimi? Yoqdimi sizga? Kimda kim ketmoqchi bo'lsa mana reklamadagi avtobuslarimiz Farg'onali akamizdan kelgan. Aka, avtobus yoqdimi sizga? Qulayliklar yaxshimi? Zaryadni kabellar hamma yo'q joydami ekan? Aytilgandek-ya. Tavsiya berarmidingiz? Kelib ketsin. Bugun keldingiz, ketyapsiz Xudo xolasa aka. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekranga nomlar yozib qoldiramiz. Passajirlarimiz Dobolniy. Mana so'nggi uchun ajratilgan joylar. Yo'nalishlarimizni yana bir qator qaytarib o'taraman. Toshkent, Krasnodar, Toshkent, Moskva, Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Novosibirsk, Toshkent, Krasnoyarsk, Toshkent, Perm, Toshkent, Kazan. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa ekranga nomlar yozib qoldiramiz.